Hammaga assalomu alaykum, do'stlar. Bugungi videomizga o'xshaysa, bu videoda salom birgalikda o'sha dinozavrlar vaqtida kanalimizda chiqqan, xullas, Rally Horizon o'yinidan bo'ladi. Qani ko'ramiz, bugungi videoda aynan bizlarni nimalar kutyapti, nimalar kutmayapti. Albatta, buning barchasini video davomida bilib olasiz. Shunday ekan, ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, chunki men bugungi videoni boshladim. Xo'p, o'zim mamga kelib qo'ygandik, qani. Mana 12-da, 12-ga kelib qo'ygandik. Давай, race, race. Давай, xo'p. Xo'sh, o'yinimiz ham boshlanibdi. U qorli joy, ha. Да. Xullas. Drive mountain and bir bala, bir bala, bir bala, bir bala, bir bala. Vo, bizni o'sha mashinamiz, bizni legendary mashinamiz. Давай. To'xta, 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 stop it, stop, stop. Get some help, get some help now. Sound deydi-da, soundni biroz pasaytiraylik. Music deydi. Musicni off qilib qo'ying. Mana buni yetarlicha pasaytirib qo'ying. Voy, sassiz ekan bu. Mayli, xo'p. Ha, bizga bo'laveradi. Ye, ovozim eshityaptimi o'zi? Voy, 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 drift qilyapti. Yomon drift qiladi bu. O, aha, yaxshi. Ha, tun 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 tun. Ye, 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 ye. Ha, mana bo'ldi. Tun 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 tun. Ебать, ебать. Так. Voy, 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 voy. Voy, voy. Drift qilishni buni to'xta, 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 baribir ovozim ja pastdek tuyulyapti manga. Ovozini полный yo'q qilmasa. Да, mana shunaqa qilamiz. Mana shunaqa qilib qo'ysam, baribir baland ha ovozi. Да, вообще u. Да. Да, настройка sini to'g'irlash kerak baribir, разраб lar. Разраб. Да. Vo, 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 vo. Yeah! Urildim. Biz raqiblarimiz yo'q shekilli. O'zimiz sayohat qilyapmiz sifatdan beri. Boyatdan beri o'zim o'rilib bo'ldim. Man bitta 3 martami, 4 marta o'tdim уже man. Ye, salomat. Ye, salomat deydi. Так. Yaxshi. 82% ga o'tib qoldim уже. Да, raqibimiz yo'q ekan. Biz o'zimiz, yakka o'zimiz o'tarkanmiz. Hop. Ah, urildim. Bo'ldi, да, bo'ldi. Ye, uy, drift qilib kirgandi. Oxiri yomon driftdan berdi lekin-da. Free, free, you know it's no, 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 skip it, skip it. Да, давай, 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 keyin следующий. Да, mana biz. Karselarimiz, karselarimiz, karsela, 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 да. Да, new race, okay. Okay, man. Да, great job. Xo'p, Rally Horizon. Да, u biza 13 anavi ochilibdi. Xo'p. Давай race. Да, nega yo'q, nega yo'q? Keyin yangi mashinalar ham, yangi новый mashinalarni ko'rishimiz kerak. Avtomobillarni o'zimizga sotib olishimiz kerak. Off-road poyga. O, endi off-road bo'lsa, demak, biz anavi Chaqmoq Makvinni ustozi bo'lishimiz kerakda. Hudson Horn bo'lishimiz kerak. O'shani usullarini qo'llashimiz kerakda. Makliki shigi degandek qilar ekan. Xo'p, да, biroz FPS tushyapti. Endi qorli anavida manimcha. Yo'q, qorli-da. Mana qorni ko'ryapsizlar. Hop, qishki ballonlarda bo'lsa kerak manimcha. Manimcha, qishki ballonlarda da FPS ancha tushdi lekin. Sezilyapti, ancha sezilyapti. Xo'p, ana qizil ko'rsatib qo'ygan joyi endi bu xavfli burilishda, to'g'rimi? Да, mana shu xavfli burilish ekan. Va bizga farqi yo'q, biz urib ketaveramiz bularni. Sassalar, qoshlaring. Ikkinchi o'rindaman, birinchi o'rindaman. Yeah. Ha. Так, ikkinchi aylana, ikkinchi davra va uchta aylana ekan, uchta круг ekan, ha. Xo'p, biroz gaz tashlab tashlab kiramizda, bunaqa joylar ja anavi tezlik bilan 100 bilan kirishimiz shart emas. 30, 40 bilan kirsak ham bo'ladida. Вот. Да. Hop, hop, hop. Biroz gazni qo'yaveramiz, biroz mana shuni. Biroz qo'yaveramiz, ketdik. Gazni bos. Yo'q, ikkinchi aylana bo'ldi уже. Bo'ldi, voy, yema. G'ol, anaqa men moshina o'tirishim ham shart emas ekan o'zi. Mana shu man boru, mana shu piyoda yursam ham manimcha yutaman bularni. Да, ishonaveringlar, ishonaveringlar, man piyoda yursam ham yutaman bularni. Ебать. Да, bu bular bilan man moshinaga chiqishim shart emas ekan o'zi. Moshinani qo'yib qo'yib o'tirsam bo'lar ekan. To'g'rimi? O'zi boshida biroz qo'yib ham berdim manimcha man. Да, bo'ldi, easy, easy peasy, lincoln squeezy. Moshinani uchganini. Да. Free race, okay, skip it. Okay, man. Great job, make this race. Oh, wow, incredible. Whoop, pa, make oh, race, next race. Давай, okay. O, biza qancha deydi? O. Ha, bizda yo'q ekan. Esas. 700 nechadir bor ekan. Super Pocket Car Tuning. Да, tuning qilsak bo'lar ekan. Car Tuning. Car Tuning. Police Car. Ah, mana. Да, xo'p. Biz mana bu mashina qanday? Ma 1000. Oh, oh. 4000 deydi. Bizda 700 nechadir bor. Demak, manmi ekanda eng oxirgisi ola oladiganimiz. Pulimiz yetadigani. Speed. Mana bu tezroq lekin undan. Mana bu tezroq, ha? Ha. Adan. Endi bu super mega shiga figa degan karlarda qimmat ekan bular. Да, bizni hali ancha pulimiz yetmaydi bunga. Change deydi-da. Ha, change'dan kirishimiz kerak o'zi. Да, ну ладно, ну ладно. Да, men buni o'ynamadim ha man. Да. Kunlik anavi poygalar ekan bu, да. Katta poyga bizga, ну, bizda o'zi beradi muxlislarimiz-da. U mani muxlislarim, mani muxlislarim, mana shularni sevadi. Давай. Bizni mashina ovozi, voy, yomon baland buni ovozi. Да. Menimcha avtomobil o'yinlarini o'zi ovozi bilan bo'lsa kerak. Да, bizga Merc berdi, Mercedes Benz. Wo, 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 man qoch, qoch, qoch yo'limdan sassi. Senga emas mani oldimga chiqish. Ye, ye, mani surma. Qoch. Ye, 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 ye. Yomon bu. Вообще yomon. Hop, u уже finishdaman, bo'ldimi? Bo'ldimi? Zo'rlaring shumidi? Sal qoldi. 200 yebat, yomon tez yuradi-yu bu. Mercedes Benz GT 63. Menimcha yo GT 63 mi bilmadim. Menimcha GT emas edi bu. IM GT midi yo bilmayman, xullas. Mercedes ekanini bilaman. Xullas, this great make this race great make this race great. Ha, vo ikkita, ha, mana bunaqa qilib ochardik. Bizga tekinga pul berardi. Да, judayam kam pul beradi-yu, mayli. Okey. Bo'ldi. Ha, let's go. Come on, baby. Courage. Okay. Да. Shunday-da. New карьера emas, karyera. Okey, keyingisi следующий. Xo'p, Rally Horizon da, bu yerda drift da, drift qilishimiz kerak edi. Dim yomon drift qilishimiz kerak edi. Drift pointlarni ko'proq yig'sak, yutardik. Xo'p, Better Height bir balo bir balo. Bu moshina markasi nima ekan, umuman moshinani bilmadim, tanimadim. Da, qandaydir moshina bo'lsa kerak. Xullas, drift. Mana bunaqa urishimiz kerakmi yo urish shart emasmi? Yo'q, manimcha shart emas. Da, ustiga chiqib ham ketdik. Manimcha da drift qilishimiz kerak edi. Da. O. Yeah! Uchib ketdimi? Yo. Qayerga? Qayerdan chiqadi? Ha, mana bu yerdan chiqadi. Tak. Yo, ha, o'zi chiqarib yubordi. Ha, bo'ldi. Tak. Yo. Ha, urishimiz kerak ekan, ha. Ha. Bu moshina drift qiladigan moshina emas-da, lekin men shuni bilaman-da. Drift qiladigan moshina emas-da bu. O'zini atrofida aylana olmaydi axir bu. Mana bunaqa qayerga ketyapsan? Drift qiladigan moshina emas bu, ko'ta aylanmaydi-yu. Aslida o'zingiz bilmaysiz ekan drift qilib deyapsiz. To'g'ri, ayrim. Drift qilar ekan bu. Drift qilar ekan. O'sha. Ya. Bo'ldi, drift qilib qo'yibsan. Ha. Bo'ldi. Da. Yo, aylanib ketdi. Ushalmay qoldim. Yana drift qilishimiz kerak. Yana qilsana. Driftdan bo'lgan. Driftdan zo'r drift qilayotganim yo'q-da, bilib turibman. Yorayotganim yo'q drift qilishga ham. Mayli, necho. Mayli, bo'p turadi. Wo, bo'ldi. Ja drift qildik. Ja ko'p drift qilib yubordik. Ana tugadi. Now what? Ikkinchi da, manimcha ana yerda tushib ketganimiz bizaga pand berdi-da. Pastga tushib ketdim-u axir. Yo. Great deydi-da. Da. Great job. Da, okay. Следующее. Xo'p, bizda 15-ochildi. Davay. O, mani muxlislarim. Da, u poyga, da. U aylanib kelish emas, to'g'ri oldinga deydi. Nechadir metr masofa bosib, o'sha yerda finish bo'ladi-da. O'sha poyga ekan. Ya, boya mersab qilgan poygamiz. Mana urib yubordi anosasi. Manimcha bizani eng ana u raqibimiz, kuchli raqibimiz manimcha o'sha bo'ladi. Da. 200 necha deb yetolmayapman. Da, bu yoqga o'zi mashinani tuning qilib boshlash kerak, ha. Da, men mashinani ancha payt tuning qilmay yurdim. Bu mana. Ana u lekin birinchi o'rinda hali ham tushmayapti. Finishga boradi shekilli bu. Oy, ay, yo'q. Qayerda bu finishga boradi? Men boraman birinchi o'rinda. Man, yeah baby. Ko'rdinglarmi? Oxirida comeback ters bo'lib shu. Finishim. Da, birinchi o'rin. Mana sassi mana urib ketdi shu yerda. Да, bu mashinasini biroz tuning qilgan ekanda, lekin man bilan bir xil mashina ekan. Да. Make. Да, u bilinyapti ancha bular baribir o'sgani. New best, yangi zo'ri yo'radigani deyapti. New best da. Xo'p, 16-bu ham poyga. A, bu aylanali poygada, lekin nechadir круг bo'ladi. Да, o'sha. Boyagi faqat nechadir metrga beradigan edi. Mana bu aylanali lekin-da. Manimcha, ikki круг yo uch круг bo'ladi. Да, mana biza raqiblarimiz уже yangi mashinalar. Boya biza ko'rgan mashina, pulimiz yetadi degan mashina. Да, agar bizani yutsa, manimcha, oson bo'ladi ular. Yo tuning qilsamikin a? Да, o'shalar o'ylatyapti. Yo. Bitta ehtiyot bo'lish kerak. Qochlar. Yo. Qochishdan zo'r berdi lekin. Да, o'yinni grafikasi bilmadim, nimadan qotyapti. Да, bilmadim, nimaga qotyapti. Lekin yomon qotishdan berdi a. Да. To'xtab tur, mana shu настройка ga bitta kirib nimadir qilayda. Nimadan bo'lyapti bu? Kamera emas. Nima edi? Grafika, да, grafika low qo'ysam. Да, lowga qo'yib o'ynaydigan shu kunlarga ham bor, shu kunlar ham bormidi boshimda? Eh, Dezdemona, aytdim ro'molchangni olib kel deb. Ну mayli, ничего. Xo'p. Buda FPSni o'zi anavi qiladigan yo'q ekanda, to'g'rilaydigan a. Ha, mayli. Mana shu video olayotganimda ham baribir FPS tushadi biroz. Да. Запись ham baribir ta'sir qiladi FPSga. Biroz bo'lsa ham baribir. Ye, uchta aylana ekan. Да. Xo'p. Tepada o'zi 3 laps deb bosib qo'yibdi. O'tga e'tibor bermabman-da, ana yerda foizga e'tibor berib turgan ekanman faqat. Xo'p, bizda oxirgi круг va biz yutib bo'lganimiz aniq, по-любому aniq. O'zi o'yin boshidan aniq edi. Mayli, shuni ham bor qo'yib, bor qo'yib, xullas, bor qo'yaveraylik. Finishing number one, number one. Mana bizga. Mana. One, one. Dush. Да, mana biz yordik, yordik, epladik. The best, best is best. The next round. Xo'p. Да. O. New. Да, internet yo'q deyapti. Puzzle-da. Да, keyingi raund следующий карьера 17 ochildi. Давай race. Да. Really Horizon. Dun, dun, drift. Oo. Drift qilishim kerak. Nechadir daqiqadan nechadir anavoniga qilishim kerak-da. Bilaman, bilaman. Progress deydi. Mana progress degan shuni 100% ga keltirishim kerak. Ha, yo'q, 100% ga keltirishim kerak emas. Tak, ha, XP bo'ladi, o'sha nechadir XP belgilab qo'yilgan. Da. Hop. Hop, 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 hop. Ah, urildim. Urilsam olib qo'yarmidim? Ha, mayli. Hop. Yaxshi drift qilishim kerak. Zo'r drift qilishim kerak. Ye, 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 urilma, urilma, urilma. Urilma. Qayerga urilasan? Vah. Normal drift qila olmayapman a. Anchasini o'tib qo'ydim lekin. Da, drift qila olmayapman ah. Hola. Hola. Ебать, ебать. Yo, now it's now. 400 da, 400 ga chiqdi. Da 7000 ga qilib qo'yibman. 7000 ham menimcha нормально yetsa kerak, yetsa kerak. Birinchi o'ringa. Da, mana shu yerda yomon yiqdim. Ye. Ye. Sassi. 1000 nechadir yiqqandim. Da, yaxshi yiqdim lekin. Jano, loy emas. G'irt bo'lmaydigan. Kep bo'ppan уже. Ye, finish. Ikkinchi o'rin. Nechta yiqib kerak edi? Birinchi o'rinni olishim uchun 12 mingmi deyman, 11 ming. Da, ozgina yetmay qoldi. 11,661. Da. Da. Ну ладно, ну ладно. Da, bizga bonus berdi. No, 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 no. Try again now. Why? Qayta o'ynamayman buni. Yo'q, hozir meniga chiqamiz tak. Da, bu to'g'risi driftda men uchun emas. Da, men uchun emas-da bu drift endi. Men faqat poyga o'ynab o'rganganman-da. Okey. Da. Garaj. Yeah, bizda qancha pul bor? 1000 yig'ibmiz уже. Tunning qilsak bo'ladi. Mana bu yerda garajdan mashina olsak bo'ladi. 1000 ga bizga qanday mashinalar beradi? O, mana bunga yetadi ekan. Mazda. Da, speed ancha, tezligi ancha 607. 705. Bizning mashinamiz o'zining qanaqa statistikasi? Tak. Speed 703 yaxshi-yu bizani qaytang. Tak. Ну, mayli. Xo'p, azizlar, menimcha bugungi video shu yergacha yetadi. Albatta, agarda videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, unga like bosinglar va kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlar bilan har doimgidek Leon Gaming bo'ldi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, omon bo'linglar.